Assalomu alaykum hammaga. Tog'a yangi obyektimizga kelganmiz. Yangi joyga. Tog' ush bitta konditsioner, chiller sistema bilan холодильник qo'yishimiz kerak. Motorlarimiz, agregatlarimiz kelgan. Turibdi. Xudo xohlasa videolarni qo'yib qo'yaman bitgandan keyin. Chiller sistemamiz qilinmoqda. Mana narsalarimiz kelgan. Bo'ldi. Trubani tortishyapti hozircha. Kimga shunaqa холодильник, konditsioner xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli hamyonbop qilib beramiz. Xizmatli bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sendvich paneldan, минусовой, шоковый har xil xizmatlarimiz mavjud. Bemalol aloqaga chiqinglar. Nomerlarni pastga qoldirib qo'yaman. Rahmat.